Kutganmi deylar, mana sizlar o'sha kutgan kun keldi. Damas 3 avtomobilimizga shartnomalar boshlandi. Bu mashinamizda nima qulayliklar bor deyishinglar mumkin. Bunda eski Damasga qaraganda konditsioner, 6 tali uzatmalar, mexanika qutisi va tablolar, rul dizaynlari o'zgargan, boshqacha. Va kapitanskiy sideniyalar luks pozitsiyasida bo'ladi. Bu hozir luksdan oldingi pozitsiyasi, buni 6 ta pozitsiyasi mavjud. Bizda mana bemalol 14 dyumli diskalarda chiqqan. Afzalliklari bu juda keng va gabariti juda katta. Mana o'rtoqlik kelishinglar mumkin. Mana tablolari, rullari vobshem rul elektronniy usilitilli. Bunda luksda mana bunaqa oynalari mesurovka emas, avtomat bo'ladi va bunda o'zida pultida zavodiyashi ili qo'ysa ham bo'ladi, pultida ochib yopishinglar mumkin. Sentr zamoklari o'zi bilan chiqqan bu mashinamizda. Bunda 1.2 va 1.5 atmosferniy motorimiz bo'ladi. Mana narxlar bilan tanishishinglar mumkin. 134 milliondan 154 million 128 minggacha. E'tiboringlar uchun rahmat, kattakon.